Xitoy yaqinqi yillardan beri Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini, jumladan islom dini va Uyg'urlar qarta qilayotgan jinoyatlarni yolg'on tashviqotlar orqali xalqaro jamiyatdan yo'shirishga urinish bilan birga, ochiq-oshkor holda islom dinini xitoylashtirishda ching turish, islom dinini sotsializm jamiyatiga uyg'unlashtirish degandek terror siyosatlarini qattiq ijro qilmoqda. Xitoy diviziya radio televiziya xabarida bildirishicha, atalmış Uyg'ur Avtonom rayonluq partikomining sekretari Ma Shingruy 23 fevral Urumchida Xitoy islom dini jamiyatining boshlig'i Yang Faming va uning hamrohlari bilan ko'rishgan. Ko'rishishda Sharq Turkistonda islom dinini qanday qilib xitoylashtirishni ilgari surish, Sharq Turkistonda islom dinini sotsialistik jamiyatga texmo uyg'unlashtirish masalalarini muzokara qilgan. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar birligining raisi Hidayatullo O'g'izxon, tashqi ishlarga mas'ul muavin raisi Nur Muhammad Majid Turkistoni, Tashkilotlar birligi bosh kotibi Abdurashid Amin Hoji va Yevropa tashqi ishlar mas'uli Nijat Turg'un qatorliqlardan tarkib topgan hay'atning Malayziyada ziyorati davom qilmoqda. Hay'at Malayziya Bosh Ministerligi tarafidan Kuala Lumpurda o'tkazilgan va Bosh ministr Anvar Ibrohim va Tashqi ishlar ministri Zambiri Abduqodir, har qaysi ministerlar, davlatlarning bosh elchilari va diplomatlar, tadqiqotchilar, shundaqla har qaysi davlatlardan kelgan ommaviy tashkilotlarning vakillari qatnashgan xalqaro islom dushmanligi munbiriga qatnashdi va Bosh ministr Anvar Ibrohim va Tashqi ishlar ministri Zambiri Abduqodir bilan ko'rishdi. Munbarda Sharq Turkiston masalasi kun tartibga keldi. Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi 5 burchaklik binoning bayonotchisi brigada komandori Patrik Rayder o'zlarining Xitoyni Rossiyaga qurol-yarog' bilan ta'minlamasligiga ogohlantirganligini, ammo 5 burchaklik binoning Beijingning bunday qilishini to'sishda roli yo'qligini aytdi. Rayder Xitoyning qurol yetkishiga qarshi harbiy harakat qo'llanadigan yoki qo'llanmaydiganligini aytmadi. Filippin prezidenti Ferdinand Marcos talash-tortish bo'layotgan Janubiy dengizda Amerika va Xitoyning tirkishishi keskinlashgandan keyin armiyani rayonning bexatarligiga ahamiyat berishga chaqirdi. Marcos Cebuda Filippin harbiy maktabining o'qish bitirish marosimida so'z qildi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Gollandiyadagi xalqaro kesim sudi 2016-yili Filippinning iltimosi bilan chiqargan qarorida Xitoyning Janubiy dengizdagi bir taraflama egilik huquq tashabbusini qonunsiz deb qaror qilgan. Amerikada Prezident Joe Biden hukumati Xitoyning Sin hambakrlash detali TikTokning davlat bexatarligiga tahdid elib kelishi mumkinligiga bo'lgan tekshirishni kuchaytgan. Oqsaroyning muavin bayonotchisi Alviya Dalton o'zlarining TikTokga bo'lgan andisini aniq ifodalaganligini bayon qilib, Joe Biden hukumatining Xitoyni ichiga olgan bir qism davlatlarning raqamli texnikani va amerikaliklarning sonliq ma'lumotlarini o'zlari uchun ishlatib, davlat bexatarlik xavfi shakllantirish masalasiga ahamiyat berayotganligini bildirdi. Grisiya Davlat agentligi Aminaning xabariga qaraganda, Larsa shahrining shimolidagi Temir rayonida bir yo'lovchilar poyezdi va yuk poyezdi so'qishgan. Yo'lovchilar poyezdining bir qism vagonlari relsdan chiqib ketgan hodisada 29 odam qazo qilgan, 85 odam yaralangan. Egilinishcha, Afinadan Salokonikaga boradigan ES-62 poyezdida taxminan 350 yo'lovchi bor ekan.